سلام بر سیز آلانندن بی بی سی اوزبیک کورساتونو تماشا قلموقتا سیز بی بی سی انگلیکلار بلان مین پاروین فایز بوگونگی داستورمیزده 2000 دن ارتق آدمنین حیاتیگا زامن بولگن کوچولی زلزله ارتدن افغانستان غربده باشپاناسیز قالگن مینگلاب آدملر یاردمگا محتاج نجات برسن کواب مسلمانه دویر بخته سکوکتر معلومی مرد کرگن حماس و اسرائیل حجوملری نتیجه سا هر اکی تماندن 1200 دن ارتق انسان قربان بولگن سوغلق تشکیلات نمایندسینگ ایتیشده هراتدگی حلاکتلی زلزله قربانلرنینگ 3دن 2 قسمی ایاللر و بالالردر. حادثدن 2 کن اوتب هنوز هم قربانلرنینگ انیق رقمی معلوم ایمز. اهالی تماندن جبرلرگانلرگه یاردم بیریشون مملکت ایچکاری و تشقاریسه حرکتلر باشلنگن. قیشلیقلرگه آزیق تاام، چادر و کیم کیچک یاردمی آهسته سکین کیله باشلگن. ویرانلر آستیده قالیب کتگن یوزلاب آدملرنی قوتقاریش حرکتلرگه کونگلیلر هم قوشیلگن. بیرلاشگان مللتلر تشکیلاتی 1023 کیشینینگ قربان بولگانی ایتیب 1600 دن ارتیق کیشینینگ یارالانگانینی معلوم قیلگن. تشکیلاتگه کوره 500 دن ارتیق کیشی بیدارک کتگن. بعضی قشلاقلر شنبه کنگی 6.3 درجالی زلزله و اوندن کهین 8 تا کچلی یر سلکنشلر ولایت مرکزدن 30 کلومتر شمال غربده جایلشکن حدودلر بوتونلای ویران قلگن. بولانه اصلاً یاردم تشکیلات زلزلانه انقراز استگه انقراز دیه تعریف لگن. بالالر البته حمایت است. 9000 دن ارتق ایلانی اویلر ویران بولگن و بالالر برین بر قسمه در. بز مینگل بالالر حمایت است قالگنه و اویلرن تشلب کچکه مجبور بولگنگه ایشانمز. اولر زودلیک بلن باشپنه آز قوقات و باشقه یاردمگه محتاج. بز شونینده یقین کلجکت سو آز قوقات تقچلیگه. ساغلقن سخلش خزمتلار و تعلیمگه کرش امکانیت بولدم یا که یوخلیگیدن هم تشویشتمز. چونکه اساسی قرولمالرنین اکثریت ویران بولگن. اوی جایلدن ایرلگن آیلیلر اکینچه تونه تشقرده ساوقته اتکازشکه مجبور بولگن. بی بی سی خبرنگاره یگو تل نمایه. بویرده اونلب لایدن قرلگن اویلر باریده. اویلر زیف بولسه هم سیخانلیکده آدملر اوچون باشپنه بولگنده. اما ززل آقوبته ده بر آنده قلب چشده. چهاردن هم برادم زیر خونه Oylamdagi 14 kishining hammasi mana shu vayrona ostida. Hatto 5 kun avval tug'ilgan farzandim ham. Oh, xudo, endi nima qilaman deya faryod qiladi zilzila markazi bo'lgan zindajonlik bu erkak. Bu yerda odamlar shundoq ham qashshoq edilar. Yegani deyarli hech narsalari yo'q edi. Mana endi uylari ham yo'q. Mening bag'ariga qurbar astundim. Uyga kelsak hamma narsa to'proqqa aylanibdi. ایال و بالالرنو ویرانالر آستان آلب چکششون کولمزده بار نرسانه اشلتدیک. بویرده ایگرمه و اتز انسان اولده. هیچ نرسامز قولماده. تشقرده اخلا یپمز. حتی کمپللرمز یوک. گوشکه کشلاغده حلاک بولگنلرنو دفن قلش اچون اموی قبر قزشمقده. حلاک بولگنلرنین اکثر ایاللر و یاش بالالر. قچلیک و قشاقلیک که یز تدگن مملکت اچون Yana bir fojiali zarba. Zilzila ro'y bergan hududlarga yetarli yordamlarning yetib bormagani jabrlanganlarning shikoyatlariga sabab bo'lgan. Talibonning bunday tabiiy hodisalarni boshqarish usuli ham aksariyatning tanqidiga sabab bo'lgan. Zilzila ortidan oddiy aholi esa Afg'oniston ichkarisi va tashqarisida yordamlarni to'plashga bel bog'laganlar. Zindajon tumaniga zilzila ro'y berishi bilan oziq-ovqat mahsulotini olib borgan asli sarpullik Nasrullo o'z ko'rganlarini bizga hikoya qilgan. Qomlar mana bu yer viloyati Herot Ulusoli Zindajon Nasrullo viloyati Sarpullar Herotga musobirxonam bor. Eshitaman bo'lganlarimiz turbaqasi qopti zilzilani ostiga
shogirdlarimni suvini olib keldim. Najot bo'lsin. Ko'p musulmonlar to'rboqtasiga ko'pdi. Ma'lum emas kelgan. Hech ma'lum quloq soladi deganlar. Xudo najot bo'lsin. Nasratulloh. Kelgan bilib olganlar. Bir uy, kopa, bir uy. Bir tane kopa. İnce kaç yaş hoci? Siz Londondan BBC kursatini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Bugun mustaqil bir tadqiqot Britaniya maxsus kuchlari Afg'onistonda o'nlab qurolsiz tinch aholini, jumladan bolalarni noqonuniy o'ldirgani haqidagi iddaolarni tinglashni boshladi. Bu tashkilot Buyuk Britaniya hukumati tomonidan ikki afg'on oilasi tomonidan qo'zg'atilgan mahkama jarayonidan so'ng tashkil etilgan. Bu 2010 va 2013 yillar oralig'ida Helmanddagi tungi amaliyotlar paytida sodir bo'lgan voqealarni o'rganadi. Xalqaro pul jamg'armasi va Jahon bankining yillik yig'ilishi Marokash shahrida o'tkazilmoqda. Bu tadbir qariyb 40 yildan keyin birinchi marta Afrikada o'tkazilmoqda. Oxfam tashkiloti xalqaro pul jamg'armasidan qarzlarni qayta tuzish va budjetni qisqartirish o'rniga daromadi past bo'lgan davlatlar uchun adolatli tizim yaratishga chaqirdi. Amerika sanoat majlisining rahbari Chuck Schumer Pekin safari chog'ida Hamosning Isroilga qilgan hujumiga Chinning munosabatini tanqid qilib, isroilliklarga hamdardlik va qo'llab-quvvatlash yo'qligidan ta'assuf bildirgan. Isroil harbiylari G'azza atrofidagi o'z hududlarini qayta nazorat ostiga olganini iddao qilar ekan, jangchilar hanuz ham ayrim hududlarda Isroil kuchlari bilan to'qnashmoqda. Isroil havo hujumlari ham Hamosning roket hujumlari ham bugun davom etmoqda. Isroil harbiylari o'tgan tun jarayonida qiruvchi uchoqlar, tikuvchilar va og'ir qurollar bilan G'azada 500 ga yaqin nishonlarni hujumga olganini ma'lum qilgan. Isroil defo kuchlari videolarni tarqatib, Hamos jangchilarga qarshi aksil hujumlarni amalga oshirganini iddao qilgan, ammo hujum qilingan hududlarni joyi aniqlanmagan. Rasmiylar jangarilar hali ham G'azza bo'lgasi bilan chegaradagi ajratuvchi to'siqni buzish bilan Isroilga kirib kelayotganlari mumkin deb taxmin qilmoqda. Hujumlarda 700 dan ortiq isroillik halok bo'lgan va o'nlab odamlar gravga olingan. G'azza sog'liq xodimlari 500 ga yaqin falastinlik halok bo'lganini tasdiqlagan. Birlashgan Millatlar tashkilotining bildirishicha, G'azzada 123 mingdan ortiq odam boshpanasiz qolgan. Isroil o'zining 100 mingga yaqin zaxiradagi askarlarini chiqarib, G'azza atrofida to'plamoqda. BBC xabarnigorining aytishicha, falastinliklar ehtimoliy ishg'olga tayyorlanmoqda. BBCning yaqin sharqdagi xabarnigori Yolanda Nil. Isroil aksil raketa tizimi Falastindan kelayotgan raketalarni urib tushirar ekan,
osmonni portlashlar yoritadi. Ammo ularning bari urib tushirilmayapti. Isroil janubidagi ba'zi uylar shikastlangan. G'azoga esa Isroil javoban zarba beryapti. Isroil bosh vaziri qudratli qasos olishini aytdi. Shanba kungi hujumning ko'lami va tafsilotlari hali ham chiqishda davom etyapti. Hamas o'z qurolli kishilari G'azodan Isroilga o'tuvchi nuqtaga bostirib kirganlari aks etgan videoni tarqatdi. Isroillik qutqaruvchilar yuzlab jasadlarni yig'ib olishmoqda. It is by far the worst day in Israeli history. Bu Isroil tarixidagi eng yomon kun. Avval hech qachon shuncha ko'p isroilliklar bir kunda bir dushman hamlasi yoki bitta hodisada o'lmagandi. Agar amerikalik bo'lsangiz va qiyoslashni istasangiz, 11-sentyabr va Pearl Harborga hujumni qo'shib tasavvur qiling. Hamas 100 isroillikni garovda ushlab turganini aytadi. Ular orasida golf aravasida olib ketilgan mana bu 85 yashar ayol ham bor. Yoshi Asher qaynotasi uyida mehmonda bo'lganda o'g'irlab ketilgan ayoli va 2 bolasining qaytarilishini so'rab yolvoryapti. I want to ask of Hamas. Men Hamasdan iltimos qilaman, ularga azob bermang. Kichkina bolalar, ayollarga shikast yetkazmang. Children, don't hurt women. Istasangiz, o'rniga meni oling. If you want me instead, I'm willing to come. Hozir G'azoda aksar hududlar elektrsiz qolgan. Isroil elektr uzatishni to'xtatdi. Oziq-ovqat va suv tanqisligi yuzaga kelgan. 10 minglab falastinliklar uylaridan qochib, BMT maktablaridan boshpana olishgan. Isroil javoban zarbalar berar ekan, xalqaro hamjamiyat uning o'zini mudofaa qilish huquqini yo'qladi. Ammo yuzaga kelayotgan insonparvarlik inqirozidan ham ogohlantirishlar bo'lyapti. Israel keeps saying the blockade and repeated assaults on Gaza. Isroil o'z blokadasi va G'azoga hujumlari Hamasni yo'q qilish va xavfsizlikni ta'minlash maqsadida ekanini aytishda davom etyapti. Lekin kutilgandek, na blokada, na hujumlar bu maqsadga erisha oldi. It's blockade and assaults accomplished neither. Ishg'ol ostidagi g'arbiy sohilda esa Isroil askarlari bilan to'qnashuvlarda falastinliklar nobud bo'lar ekan, zo'ravonlik tarqab ketayotganiga yangi ishoralar chiqmoqda. Siz olandan BBC O'zbekni jonli tomosha qilmoqdasiz. Yana qayta Afg'onistondagi zilzila mavzusiga qaytamiz. Herotdagi halokatli zilzila mamlakatning boshqa hududlaridagi aholini ham qo'rquv va xavotirga solgan. O'tgan kecha Mazor Sharif shahrida zilzila ro'y berishi xususida ayrim masjidlardan ogohlantirishlar ham yangragan. Mazor Sharif yashovchisi Abdulmalik Masumiy butun kechani oilasi bilan mutar ichida o'tkazganini aytadi. Tunun akşam birga yaqinlaydi ki bizlarga azoyi xonavodadan zang keldi ki bizlarni atrofimlarimizga masojiddan e'lon bo'ladi ki mardum va xotira tadobiri zilzila o'zlarini mas'ul joylarga olsinlar va uylardan tashqa chiqsinlar. Men ham varxato bo'lib avlodginalarimni mashinaning ichiga oldim, o'tardi ichiga oldim, tashqa chiqdim. Bir bajiy oqshomdan to 5 bajiy ertagacha mutardi chigedi va xato edi va ko'p norom edi ki xudoyni xossan bir hodisa kelsa. Ammo bu hodisa ko'p bizlarni va xato qildi. To 5 ertagacha men mutardi chiga qoldim avlodlarim bilan. Undan 5 dan sonra xudo qabul qilsa torat qilib namoz o'qib boshlab qo'ydik va ertadan turib vazifaga turib keldik. O'lim haq, ammo bu hodisotlarga Xudoning o'zi aytganki, odam bo'yat o'limdan saqlash uchun jonini va xatardan saqlash uchun jonini bo'yat tadobirni ham olishi kerak. Bizlarga ko'p yomon axsham edi, ko'p bir uchun Herot hodisasidan qo'rqib hamma mardum saraklan ustiga chiqdilar, ana avlodlarim bilan ko'p bir yomon vaziyatga mardum kechani o'tkazdi. Mazori Sharifdan Abdulmalik Masumiy edi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman. Xayr omon bo'ling. Oqshomingiz xayrli o'tsin.